Assalomu alaykum aziz yurtdoshlarimiz. Mana bugun Royat mahallasida tumanimiz yana bir fayzli xonadonga mashhur media tomonidan chiroyli bir qutlug' arafasiga tashrif buyurganmiz. Hamro akamizning 59 yoshlik qutlug' ayyomlari muborak deymiz. Dilorom opamiz bilan baxtli hayot kechiraversin. Mana aqlar nevaralar qarindoshlar jam bo'lgan, hozir kutilmagan tarzda biz kirib kelmoqdamiz xonadonga. Dünyada eng tabarruk inson dadasiz yaxshi ko'raman. Kimdir bor davrimga boqay, dadasizni yaxshi ko'raman. Qadringizni bilmaganim bor, aytganingiz qilmaganim bor. Kechirimlar so'rayman, dadasizni yaxshi ko'raman. Jondadan mehribon dadam, so'zlaridan mehribon dadam, kamtargina pokzor odam, dadasizni yaxshi ko'raman. Jondadan mehribon dadam, so'zlaridan mehribon dadam, kamtar dadam pokzor dadam, dadasizni yaxshi ko'raman. Dardinga o'ralgan dunyo, tashvishlardan yaralgan dunyo, aytolmadan shu so'zni goho, dadasizni yaxshi ko'raman. Har kun sizni o'ylasam hamki, mehringizga to'ymasam hamki, kunda quchib qo'ymasam hamki, dadasizni yaxshi ko'raman. Joningiz bunchalar keng, jon bolaman, jonim bolam deng, so'zlaringiz tillolarga teng, dadasizni yaxshi ko'raman. Aziz ayyom muborak bo'lsin deymiz. Hamro akamizni 59 yoshlardan tabriklaymiz. Mana mashhur media tomonidan chiroyli surpriz bo'lgan ekan. Bugungi tabriklarimizni Dilorom opamiz bilan qo'sha qiling deymiz. Qolaversa mana farzandlaringiz nomidan, Dilfuza, Nodirbek, Nurbeklar nomidan, kelinlaringiz Hurriyat, Go'zallar nomidan tabrik bayramingizga qutlug' deymiz. Qo'shini Dilorom opamizdan bomlar turmush o'rtoqlariga va eski to'ylarni bildirsalar marhamat. Rahmat. Bugungi tug'ilgan kuningiz bilan shu farzandlar baxt taxtini suyanishib yashab birga nasib etsin bizlara. Umringiz uzoq bo'lsin. Tabriklayman. Rahmat. Dildoshlarning qalbimiz butun. To'y bayram dasturxon to'kin, barcha xursand, shod xurram bugun. Chunki bugun Hamro akamiz tug'ilgan kun. Tashakkur. Qani farzandlarga, qizlarga so'z beradi, marhamat. Rahmat. Aka, baxtingizda sog' bo'ling. 100 yoshlarga kiring. Shu bizlarni katta etdingiz, voyaga yetirdingiz opam bilan birgalikda. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bizlarni shu taxtimizni, baxtimizni ko'rib, quvonib yurish nasib etsin. Sog' bo'linglar. Bo'lmasa tug'ilgan kunga munosib bir qo'shiqimiz bor, shuni aytamiz, marhamat. O'ynaymiz. Shunday go'zal davrada, yangragan kuy yallada, barchada bitta tilak, tug'ilgan kun muborak. Shunday go'zal davrada, yangragan kuy yallada, barchada yaxshi tilak, tug'ilgan kun muborak. Muborak, muborak, tug'ilgan kun muborak, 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 tug'ilgan kun muborak, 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 tug'ilgan kun muborak.
sababkori porlab tursin iqboli quvonchga to'lsin yurak tug'ilgan kun muborak shodiyona sababkori porlab tursin iqboli quvonchga to'lsin yurak tug'ilgan kun muborak shunday go'zal davrada yangragan kuy yangradi barchada bitta tilak tug'ilgan kun muborak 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 tug'ilgan kun muborak Gülsünler, evre devran sürsünler Bahtı koldaşı bulsun, omad yoldaşı bulsun Bizge sağlık kirek, tug'ilgan kun muborak Davrada do'stlar demak, yaxshi kunlar muborak Muborak, muborak Tug'ilgan kun muborak Shunday go'zal davrada yangragan kuy yangragan barchada bitta tilak tug'ilgan kun muborak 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 tug'ilgan kun muborak rahmat. Shu onajonimiz bor ekan. Shu onajonimiz go'zanamiz endi. Gulchehrojonimiz go'zanamiz. Ona bor ekan dunyoda yashash boshqacha. Onaning tarifi mehri boshqacha. To'lsa hamki hatto 90-100 yoshlarga onalar bor ekan dunyoda yashash o'zgacha. Onajon marhamat. Olabilir karamazsın. Sağ ol başla Xudayım. Balam hammalarni tug'ilgan kuning bilan tabriklayman. Dilaram bilan uzoq yashasınlar. Aqtiq cho'g'larini to'ylardan tug'ilgan kunlardan esirgib o'tirishni Allohdan tilayman. Ularga sog'lik, salomatlik, ina qudalari devarak yesinda, qizlari aqtiqlar, gelinlar, og'ayinlar, maydondagi bog'alar ham sog' salomat o'ynab bilsin. Toshkentdagi qizim sağ olsun, bog'alari bilan sizlarga uzoq umr tilayman. Hamisha har yili içinden ham yaxshi bo'lib o'tsin. Ularga ikkisini baxt tilayman. Mama kucakla ver mama. Meni bolam cho'g'likim ham Xudoyim ulli yigit bo'lib to'ylarimda o'tirish nasib etdi hamma. Hali o'tirasiz o'zi da qista, hali o'tirasiz. Aytganing kelgi Xudojonim. O'tirasiz hali Xudo Ilohim, ilohim. Onajon salomat bo'ling. Farzandlar bosh bo'ling. Xudolarimiz bor ekan. Xudoga nomus, Shehnazaramiz, Xudoga nomus bilan 50 yildan beri tanish aka ukamiz maqam. Shamira Xudo shu tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Ishi Diloram bilan 100 yoshlarga kirib, ishi bolalarda, aqtiqlarda baxt saodatini ko'rib, quvonib o'tish nasib qilgan Xudoyim. To'ylarida bo'ling, aqtiq cho'g'liqlarda uylantirib, shular kamonni ko'rib quvonib birga shu xotirda momoyam yaningizda sog' salomat o'ynab kelib, sizlarga bosh bo'lib birga yana bir marta tabriklayman. 100 yoshlarga kirib Xudo bor. Katta rahmat, niyatlar ijobat bo'laversin deymiz va Shehnazaramizni davomiy tabriklarga chorlab o'tsak. Ya bugün biz de Xudomiz olgan günde o'tirgan ekanmiz. Xudomiz bilan Diloram akama uzoq yosh, keng davlat bersin. Amay mana bir qaravering. Amay shularning yanında bosh bo'lsin ammo. Rahmat so'zlarga. Salomatlik tilaymiz. Ammajonlarimiz bor ekan. Kelinglar marhamat yaqinlar. Nuquljon aka marhamat.
tebriklayman. Rahmat. Bilan deng yashab, deng qilib. 100 yoshlarga farzandlaringizni, farzandlaringizni rohatini ko'rib, sog'lom o'ynab birgaysizlar Xudoyim. Teşekkür. Kanım olmasa tek aytada valla bormi? Tabrik bildiraman desangiz keyin marhamat. Gulnora singillarimi? Uzoq umr tilayman 100 yoshlarga deyim bilan birgalikda. Rahmat sizga. Uzoq umr ko'rgaylar, opam sog' salomat bo'lg'ay. Nodirbek ucha hurriyat gaplaversin. Aleyküm. Şu meydandagi Nasrboyim, Farhotim, Sanjarbekov sog' salomat o'ynab kulib yursinlar. Gulshat qizim, Umirbek bolam, gelin cho'g'liqlarim. Doisra dilay o'tirginglar. Xudoyim biyisi bilan 100 yoshlarga kirganda da birgalikda kelib o'tirish Allohdan dilayman. Hammangiz sog' bo'linglar. Uzoq umr bergin. Rahmat bolam. Salomatlik tilaymiz. Poytaxtdan tashrif buyurgan Oybekjon jiyanlari bor ekan. Qani. Oybekjon keling. Marhamat, to'g'ri gel. Gejiye. Avvalambor umringiz uzoq bo'lsin iloyim. Baxtimizni sog'-salomat bo'lgansiz. Farzandlaringizni, farzandlaringizni rohatini ko'rgansiz iloyim. Biyim bilan qo'shqa qarab iloyim. Martabingiz ulug' bo'lib, hamisha shunday yurish nasib etavergan. Rahmat. Ajoyib istaklar bir-biridan go'zal bo'lyapti. Mahmudjon, Ahmadjonlar bor ekan. Hurriyat kelinlari bor kelishlaringizni so'raymiz. Keling. Ben tebriklerimiz kumurları uzak olsun. O deyimiz şu an. Sağ salamet olsun. Ekemiz oldu, ekem olup üzere baş olur buraya. Kumurları uzak olsun. Salomat bo'ling. Keling. Ağa tebriklerime. Rahmat. Uzak ömür dilime şu biyim bilen bahtı olsun bağlanı. Atıklarını rahatını görürüne geçiyor belki. Rahmat. Kelinlari hurriyat. Ata tug'ilganingiz bilan tabriklayman. Hamisha baxtimizda sog' salomat bo'ling. Nodirbek nomdan tabriklaymiz. Rahmat. Bo'lmasa endi bir Xorazm ohangida bir yalla qo'shiq beramiz. O'yinlarda qilamiz. Başında, gencimleri kaşında, tarayın olmaz başında, gencimleri kaşında, gözün içe yaşında, bilmem neçe yaşında, göz odası başında, kaybı alem başında. Suyaladım oradan, suyaladı başımdan, değil bana kaşından. Ağlarım aylasın, erkekine yaylasın, gözden ata yaşından, gözden yaşından.
selam kimde sigar yazsam. Ala göz boy boy boy, kara göz boy boy. Ala göz yanmara, kara göz yanmara. Yeah, kara kara kara. Yassa. Yeah. Başımlayan olsun şu buna yakayımız. Kanı. Yaşa. Vale.
Marhamat, to'xtalashga qo'yishimiz. Hadi efendim.
Tinch salomat bo'linglar.